Salom kichik do'stlar. Men Sharifa opa. Biz bugun kitob o'qiylik. Bugungi o'qimoqchi bo'lgan kitobimizning ismi Men bir to'shqon. Kichik do'stlar, sizlar to'shqonga omroqmi? Amsa boshlaylik. Men bir to'shqon. İsmim Nijat. Sizning ismingiz nima kichik do'st? Men daraxt kavukida yashayman. Siz nerede yaşaysınız? Gördünüzmü? Bu bahar fasli. Bahar faslida men gul çiçeklerini üzüşni yaxshi ko'raman. Sizlar kepineklarga omroqmi? Men kepineklarning orqasidan qo'g'lishiman. Kepineklarmi meni qo'g'lishidi. Jiq kepineklarni ko'rdinglarmi kichik do'stlar? Yoz fasli keldi. Yoz faslida men quyosh nurida so'zlab yetishni va qushlarga qarashni yaxshi ko'raman. Sizlar qushlarga qarashni yaxshi ko'ramsizlar? Men yana ko'lchakdagi paqlarga qarashni yaxshi ko'raman. Paqlar sakraydi, qur qilib sakraydi. Yomg'ir yog'di. Sizlar yomg'ir yoqqanda nima ish qilsizlar kichik do'stlar? Yomg'ir yoqqanda men qalpoqli gumbamadakning ostiga kirib olib, yomg'irdan saqlanaman. Sizlarning kunliginglar bormi? Yomg'irda kunlik ishlatishni yaxshi ko'ramsizlar? Men buni ko'rdinglarmi? Bu momkap urug'lari. Men momkap urug'larini havoga pulab o'ynayman. Bek qiziqarliq. Ko'rdinglarmi? Men havoga purkiyotdim. Endi kuz keldi. Kuz faslida yupurmoqlar har xil ranglik bo'ldi. Men buni bek yaxshi ko'raman. Yupurmoqlar pastga tushsa g'azon bo'ldi, shundaqmi kichik do'stlar? Men g'azonlarni shig'ib, ustiga dastlab o'ynashni bek yaxshi ko'raman. Kuz faslida men daraxtdan tushgan yupurmoqlarni kuzatishni yaxshi ko'raman. Sizlar nimani yaxshi ko'rsizlar? Sizlar yupurmoqlarni, g'azonlarni yaxshi ko'ramsizlar? Yana texi kuz faslida men hayvonotlarning qish o'tkazishga tayyorlik qilayotganligini ko'raman. Fasl qushlari uchib ketdi. Qish keldi. Bek hayajonlandim. Men qorni bek yaxshi ko'raman. Siz qorni yaxshi ko'ramsiz kichik do'st? Qish kelganda men osmondan tushgan qorlarga qarayman. Ondan daraxt kavukidagi uyimda tugulinib yetib, baharni xiyol qilaman. Ondan uxlayman. Qanday kichik do'stlar? Bu kitobni yaxshi ko'rdinglarmi? Amsa biz keyingi qatim ko'rishaylik. Xo'sh amsa. Xo'sh.